New York'ta yangi do'kon haqida eshitdingizmi? Nomi Erlar do'koni. U yerga borib er xarid qilsangiz bo'ladi. Do'kon 6 qavatdan iborat. Bitta qavatga faqat bir marotaba kirishingiz mumkin. Har qavatga ko'tarilganingizda er narxi oshaveradi. Xohlagan qavatingizdagi erni tanlab ketishingiz mumkin, ammo pastki qavatga qaytib tanlay olmaysiz. Bir ayol o'ziga er tanlash uchun o'sha do'konga yo'l olibdi. Birinchi qavat eshigida shunday yozilgan edi. Bu erkaklar ishlashadi, ya'ni tayinli ishi bor. İkinci qavat eshigida bu erkaklar ishi bor va ular bolalarni yaxshi ko'rishadi. Uchinchi qavatda ularning ishi bor bolalarni yaxshi ko'rishadi va kelishgan erlar deb yozilgan edi. Ayol juda yaxshi, ammo men yuqoriroq ko'tarilishim kerak debdi. Dördüncü qavatda ularning ishi bor bolalarni yaxshi ko'radi kelishgan va uy ishlariga yordam beradigan erkaklar deb yozilgan edi. O'zing sabr ber, ey xudoyim, sabrim chidamayapti. Lekin baribir davom etaman debdi. Dördüncü qavatda ularning ishi bor bolalarni yaxshi ko'radi kelishgan uy ishlariga yordam beradi va juda romantik erlar deb yozilgan edi. Lekin u 6-chi qavatda qandaylar borligiga juda qiziqibdi. 6-chi qavatda siz bu qavatga chiqqan 31456-chi ayolsiz. Bu yerda er yo'q. Bu qavat hech narsadan qoniqmaydigan ayollar uchun yaratilgan deb yozilgan edi.